Fevralning 15-ga qor yomg'ir ko'rsatgan. Opangizlar, og'ayinlar keyin kech bo'ladi. Preslar olib qolingizlar. Ana shunday. O'ylab ko'ringizlar. O'zi hamma tomonda press, Instagramda ham press bo'lib qoldi narxlar. Beda pres bor deyapsizlar tag'in. Kommentariyaga. Kommentariyasini javob qo'yasiz lekin. Germaniyada ham beda pres bo'lgan ekan. Gap yo'q. Mana azizlar, Oltinsoy bozoridamiz. Mana bunday shunday pozitiv odamlar ko'payaversin demoqchi bo'lganim. Qor yog'ishiga qaramay savdo avjida. Nasib qilsa. Qizlar 12 ming yangi olingan, mana biz sizga ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'raverasizlar. Surxondaryo viloyati Oltinsoy Mirshodi Chorra bozorida, mana shanba bozordan chiqaverishda mana bunaqa press narxlarini hozir qisqacha ko'rsatib o'tamiz azizlar. Video boshlamasdan birdan like qo'yaysizlar. Surxondaryoning eng zo'r kanali Surxon Abzor kanali desak bu bo'lmaydi. Qor yog'ishiga qaramay bizlar sizlar uchun video qilyapmiz mana azizlar. Yerangoq presslarni ko'rsatdim. Aka, savdosi qanday bo'lyapti? 55 ming deyapti. 55 aytilishi. Shundaymi? Necha bitari necha ekan aka? 50 dan beri beramiz. 50 dan bo'lsa baraka. Bular ham sizlardanmi? Savon pressmi? Savon press. Katta ekan bog'i. Necha bular? Aytilishi. 35 ming. 35 aytilishimi? Aytilishi. Xo'p, necha beraverasiz aka? 30 beramiz. 33. 33lardan berib yuboriladi deb yana ham savdo qilaverasizlar azizlar. Manzil qayerda? Surxon Abzor. Charchamang. Mana bo'vamiz. Ya'ni obunachimizda ko'rib qiziqyapti. Aka, bularga nomer qoldirasizmi? Telefon nomer qoldiraylik xaridorlarga. 97 kodi bilan 151 6177 raqamiga qo'ng'iroq qilib Surxon Abzor kanalini aytib qo'ng'iroq qilsalaringiz, akalarimiz bilan chiroyli narxlarda qilib berishadi. Akalar, bular ketganmi, sotilganmi? Mana azizlar, bu ham kelishiladi boyagi aytilgan narxdan. Yerangoq press, savon press qancha bo'lyapti akam? 23 mingdan. 23 mingdan qilib beriladi oxirgi deyilyapti. Bu dastavka ichidami? Yo'q. Отдельно. Manzil qayerda? Qumqo'rg'on tumani, O'zbekiston mahalla. Ya'ni Katman desa hamma biladi. Katman desa hamma biladi. Nomer qoldirasiz. 90 nechilik? 99 kodi bilan 581 81 Shundaymi? O'sha raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar azizlar. Ana akalar, nechidan baraka bo'ldi? Poxol. 26 mingdan. Poxolmi? Poxol press azizlar. 120 necha? 120 ga boylangan. Mana azizlar. Baraka bo'lganlar. Izi ko'p-a? Nomer qoldiramizmi? 50 kodi bilan 585 35 03 raqamiga qo'ng'iroq qilib savdo qilaverasizlar. Poxol press olaman deganlar. Og'a, buni ko'tara nechidan qilib bera olasiz yana ham? 26 mingdan berib yuborilyapti. Mana 24-yanvar bugun haftaning shanba kuni Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani Mirshodi press bozoridan videoroliklar tayyorlayapmiz. Like bosib qo'yaverasizlar. Qo'nim bobo, savdosi qanday bo'lyapti? Press. Savon pressmi nima? Savon press 32 deyapmiz, 30 mingdan beryapmiz. 32 aytilishi 30 dan bityapti. Katta ekan-a? 1 metrlik press. 1 metrlik ipga bo'ylangan deyilyapti. Manzil bilan nomer qoldirasizlarmi? Izi bor. Izi bor, ha. Ayting, nomer ayting unda. 88lik 88 kodi bilan 184 07 97 97 raqamga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana. Izi ko'p, 2 metr press bor. 1 metr ekan. Gap yo'q azizlar, mana 1 metrlik ipga bo'ylangan. Yaxshi ekan. Og'irgina. Ko'raverasizlar. Hamma yeri zo'r. Manzil qayerda? Manzil qayerda, og'a? Manzil shu yerda. Manzil Oltinsoy. Yerangoq press qancha bo'ldi ekan? 60 ming aytilishi. Ha, yana bachchani. Necha qilib berasiz yerangoq pressda? Kam bormi? Bor. Kam bor. Nomer aytasizmi? 99 kodi bilan 276 75
o'sha raqamga qo'ng'iroq qilib savdo qilaverasizlar azizlar. Mana. Hozir to'g'ridan to'g'ri sotuvchilarning nomerlarini qoldiryapmiz. Negativlar kerak emas. Chunki men 2 bilan 7 ni aytayotganim Shivada gapiryapman. Ko'pchilik adashib raqam terishi mumkin-da, to'g'rimi bova? 7 ni 2 deb terib yuborishi mumkin. Shuning uchun addil-addil aytyapmiz. Sog' bo'lingizlar, rahmat. Mana, bu yoqdan yana ko'rsatib o'tamiz. Akalar bu nima ekan? Moshmi nima? Tarixmi nima? Tarix press, ha? Dag'al press. Dag'al press. Necha ipga boylangan bu? 91 metr. 90 santimetr va 1 metrlikka ipga boylangan deyilyapti. Buni aytilishi qancha? 40 ming aytilish bag'osi. Xo'p, og'irgina ekan. Nechiga berasiz? Oxirgi narxini ayting. 38 da bo'lsa, dastavka chidami? Surxondaryo bo'yicha. Dastavka ko'proq olinsa ishida deyapti. Mana har bir bobomiz kelib ko'ryapti hozir. Gap yo'q. Nomer qoldirasizmi? 738 93 kodi bilan 738 1998 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Mana o'zini oshnasini raqamini yoddan biladigan oshnalarni sadaqasi kelsangiz arziydi. Mana. Hamma pars bording. Yana yaxshi. Aka, lupa pars bording. Hammasidan bor deyilyapti. Bu yerda manzil qayerda? Sho'rchiqim qo'rg'on. Sho'rchi, Qumqo'rg'on dastavka ichida. Surxondaryo viloyatida. Mana Mana bachchani ham videosi bor, qarang, video. bu qancha ketyapti ekan akalar? 55 mingdan aytilishi yiroq turadi. Mana video ham bor aka. Bida qancha bida? Obunachilar video ham ko'rib qolar. 91 lik oldim. 55 dan berib yuboriladimi yo kam bormi aka? Berisi 55 beryapti. Bir mashinasini kelishadi. Qarang. 91 lik oldim. Nomeri. 91 kodi bilan 715 715 1986 19 68. 68 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaringiz mana bu yerda bir mashina ko'rinib turibdi. Izi ko'pmi? Jummading. Ismi Jumma aka ekan azizlar, mana ko'raverasizlar. Yana to'g'ridan to'g'ri video qilaveramiz. Azizlar, Savon press so'raganlar uchun qanchadan bo'lyapti akalar savdosi? O 32 beryapti. aytilishi qancha? Yengil. Nechilik? Hardir bo so'radingizmi qanchadir bularni? 28 mingdan donasini. Sotuvchi aka necha dedingiz bovaga? 32 beraman. 32 kelishing akam. Hozir narxlar tushyapti. Yangi yil bayramdan keyin faqat pastga qarab jo'nayapti. Bu yemishlar ham qishni yarimidan o'tdik. Yana biroz muddatdan keyin bu yemish kerak bo'lmay qoladi odamlarga. Shunday. Kelishtirib beravering bobomizga. 35 dan 32 dan beraman debdi. Bu manzil qayerda aka? Manzil. Manzil qayerda? Qayer? Karsagan qishloq. Karsagan qishlog'i qaysi tomonda? Karsagan qishloq, Karsagan qishloq. Oqoltin Oltinsoydami? Ha, o'sha yerda yuqori. Gap yo'q. Bu bobolarimiz olgan taqdirda ham izi ko'pmi keyin? Bor ha. Izi bo'lsa nomer aytasizmi? Xaridorlarga. Yo'q, buni tek qolgan. Bobom kelishing. Endi bobomizga chiroyli narx qilib beravering. Yosh katta odam duo qilsa, mana shu 1 so'm pulimiz 1000 so'm bo'lib keladi akam. To'g'rimi bobo? Yosh katta odamlarga hurmat, izzat qilaylik. Biz yoshlarimiz burchimiz bu. Salomat bo'lingizlar, savdolaringiz bersin. Xo'p. Mana azizlar 28 mingdan xaridor bobomiz so'ragan, 32 dan bo'lsa oling deb aytgan sotuvchilar. Mana ko'raverasizlar. Yana press kimdan ekan akalar? Sizlardanmi? Mana ko'rsatib o'tamiz. Og'irgina ekan. Qayerda manzil? Oltinsoy Marks. Bir tilishga bor hozir. Ha? Ha, u yoq ketganda bu yoq. Ha, ozroq sotilibdi. Izi ko'p, ha? Izi bor. Xaridorlar qancha so'rashyapti? Aytilishi qancha bo'lyapti? 57 sotildi aka. 57 dan sotilgan. Bu yoqni qanchadan qilib berasiz? Kelishamiz. Kelishlar. Nomer qoldirasizmi xaridorlarga? Qoldirsak qoldiraman. Qoldiring aka, ayting. 90 lik. 90 kodi bilan 008 008 91 94. 91 94 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Oltinsoy Marksda manzil izi bor. Mana bunda yam yashil barglarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana, juda ham zo'r bo'lib turibdi. Ko'raverasizlar. Ha, Surxon obzorga chiqadi. Mana shu yoqda videoga qo'yamiz. Bu yoq akamizni ham tushirib qo'yamiz. Bu yoq sotuvchimi, xaridormi akamiz? Sotuvchi. Sotuvchi ekan akamiz, gap yo'q.
Manzil Oltinsoy Marks. Egalari bormi ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? O'ral akamida? Ha, Qumqo'rg'on Gagarindan. to'ppa-to'p. O'tgan hafta ham video qilganmiz-da siz bilan. Yerama press qanchadan qilib berasiz? Ukasimisiz? Aka 55 dan. 55 aytilishimi? Sotilishi bo'ladi. Sotilishi. Kelishtirmaysizmi? 90lik 199 1894. 93lik. Bali. Azda aloqaga chiqaverasiz o'sha raqamga. Lekin qishda yarimidan o'tib oldik aka. Hali Chiroylar- akasiz. Ha? Hali fevral turibdi. Fevral? Internetga kirib ko'rdingizmi? Yo'q. Fevralning 15-ga qor yomg'ir ko'rsatgan. Opangizlar, ey og'aynilar, keyin kech bo'ladi. Presslar olib qoldingizlar. Ana shunday. O'ylab ko'ringizlar. O'zi hamma tomonda press, Instagramda ham press bo'lib qoldi narxlar. Bedaprs bor deyapsizlar tag'in. Kommentariyaga. Kommentariyasini javob qo'yasiz lekin. Germaniyada ham bedaprs bo'lgan ekan. Gap yo'q. Mana azizlar, Oltinsoy bozoridamiz. Mana bunday Fantastikadek. shunday pozitiv odamlar ko'payaversin. Demoqchi bo'lganim, qor yog'ishiga qaramay savdo avjida. Nasib qilsa shunday. Tugatibsiz bir tilishgan. Osmonlar aka. Bu yerda ikkinchi tilishkadan ham ancha kamaygan. Sotilgan aka bu. Mana gap yo'q. Opangizlar, keyin kech bo'ladi. Nomerni qayta ayting aka. 93lik 199 1894. 93lik 199 1894. 1894. Manzil Qumqo'rg'on Gagarin. Shundaymi? Shunday. Qumqo'rg'on Gagarinliklar Tunikafon bo'yicha ham Surxondaryoda nomer oladi. Mana bunaqa press sotish bo'yicha ham juda ham ko'p presschilar mavjud. Sizga pul kerakmi? Endi muammo emas. Termiz shahrida joylashgan Hamroh mikromoliya tashkiloti qulay shartlar asosida 2 soat ichida mikroqarz va mikrokreditlarni taqdim etadi. 3 kishining bir-biriga kafilligi asosida hech qanday garovlarsiz, bitta pasport evaziga 2 soat ichida qolaversa, avtomobil garov evaziga 300 million so'mgacha, ish haqi evaziga, ya'ni rasmiy daromadi bor obunachilarimiz uchun 2 soat ichida 50 million so'mgacha qolaversa, yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun ham 50 million so'mgacha bo'lgan pul mablag'larini naqd pul ko'rinishida olishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.